Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida prezident xalq qabulxonalari favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda joylardagi sektor rahbarlaridan iborat respublika ishchi guruhi joriy yilning fevral oyida Toshkent shahrining Olmazor hamda Shayxontohur tumanlari aholisi muammolarini o'rganish va hal qilish bo'yicha nazorat tadbirlarini olib bordi. Olmazor tumanining 1-sektor hududida joylashgan 15-chi sonli oilaviy poliklinika 46 ming aholiga xizmat ko'rsatadi. Bino 1972 yilda qurilgan bo'lib, 2019 yilda kapital ta'mirlangan. Lekin qurilish ishlari to'liq amalga oshirilmagan. Binoning orqa tomonida ko'ngilni xira qiluvchi manzarani ko'rishimiz mumkin. Bu binolarda ta'mirlash ishlari boshlangan edi, lekin mablag' yetishmasligi sabab ishlar to'xtab qoldi, deydi tibbiy muassasa bosh shifokori. Haqiqatan ham tibbiy asbob-uskunalar bitta binoning o'zida tiqilib qolgan. Bu esa bemor va shifokorlarga ko'plab qiyinchiliklarni keltirib chiqarmoqda. 2019 yanvar oyida poliklinikamiz investitsiya dasturi bo'yicha kapital ta'mirga tushgan bo'lib, 7 milliard mablag'ga loyiha tuzilgan edi. 4 milliard mablag' ajratilib, asosiy 3 etajli binomiz kapital ta'mirga tushdi va mana 10 noyabrdan beri poliklinikaga ko'chib, ish faoliyatimiz olib boryapmiz. Qo'shimcha bloklarimizga mablag' yetmaganligi sababli ta'mirga tushmadi. Endi bizning o'sha qo'shimcha BVG binolarimizda asosiy laboratoriya, travmatologiya punkti, rentgen apparatlarimiz joylashganligi sababli hozir aholining o'rtasida ozgina noqulayliklar tug'dirilmoqda. Ishchi guruhning keyingi manzili 106 sonli zaif eshituvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internati. Bu yerda 280 nafar o'quvchi ta'lim oladi. O'rganishlar davomida maktab binosining ayrim xonalari shiftidan chakka o'tganligi, binoning fasad qismi ta'mirtalab bo'lib qolganligi aniqlandi. Transformatorlar atrofidagi panjaralar ham ochilib qolgan. Bu esa albatta bolalar hayotiga xavf tug'diradi. Oziq-ovqat saqlanadigan omborxona ko'zdan kechirilganida mahsulotlar noto'g'ri saqlanishi oqibatida mog'orlab ketgani ayon bo'ldi. Shodiyona mahalla fuqarolar yig'ini muxbir ko'chasida joylashgan 4A uyiga kiraverishda tartibsiz holat hukmron. Kirish yo'laklari anchayin ta'mirtalab, eshik oynalari siniq ahvolda, elektr shit ichidagi simlar betartib bo'langan, xavfsizlik qoidalariga javob bermaydi, unga har xil chiqindilar solingan. Uy atrofida bolalar maydonchasining yo'qligi aholi e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Uyning yerto'lasiga tushganimizda bu yerda noqonuniy mebel sexi hech qanday ruxsatsiz, tadbirkorlik huquqsiz faoliyat yuritayotgani ma'lum bo'ldi. Elektr hisoblagichlar o'rnatilmagan, yong'in xavfsizligi qoidalariga umuman javob bermaydi. Tumanning Bo'stonobod mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 9 qavatli 49-chi uyda 45 ta xonadon istiqomat qiladi. Ishchi guruh a'zolari ularni qiynayotgan muammolar bilan tanishdi. Bu yerdagi lift nosoz holatda, uy atrofi chiqindilar maydoniga aylangan. Mavjud noqonuniy qurilmalar tez yordam yoki o't o'chirish mashinalarining kirib kelishiga xalaqit beradi. Uyning yonida oqib o'tadigan kanal bo'ylari ham chiqindilar bilan to'la. Ko'p qavatli uyimizda 70 dan ortiq bolalar bor. Ularning ko'chada o'ynash ishlari uchun hech qanday sharoit yo'q. Bolalar maydonchasi qurib berishlarini so'raymiz, deydi shu yerda yashovchi fuqarolar. Muammolar juda ko'p. O'zi qo'lingizdan kelgancha muammolar o'zini hal qil, lekin hammasiga kuchingiz yetmaydi. Yosh bolalar, navaralar o'zi, avaralar. Endi shularga o'ynaydigan joy yo'q. Hozir hamma joylarda domlarni oldiga bolalar maydonchasi qilib beryapti, futbolni poli qilib beryapti, ko'pda o'ylashga. Lift o'zi ishlamaydi. Men masalan 7-chi etajda turaman. Tushib chiqishga odam yuragi o'ynab ketadi chiqquncha. Kanalni bo'yiga endi qara bo'lmaydi. 36 yildan beri hali biror marta suvni ichini biror tozalaganini bilmaymiz. Olimpiya mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 9-chi uy oldidan kanal oqib o'tadi, lekin uning atrofi hech qanday to'siq bilan o'ralmagan. Bu albatta mazkur uylarda yashovchi bolalar uchun katta xavfni keltirib chiqaradi. 1-sektor hududida ko'pchilikni qiynayotgan muammolardan biri Tansiqboyev bozori atrofidagi antisanitar holat. Ariqlar chiqindi bilan to'la, yog'ingarchilik vaqtlari va undan keyin mana bu manzara yuzaga keladi. Bundan bozorga biror bir yumush bilan kelgan odamning ko'ngli og'rishi tabiiy. Ariqlar ko'milib tashlangan, suv yig'ilib qoladi shu yerda. Suv yig'ilib, buti ko'karib, sasib yotadi. Ashomallash, gripp, har kasalliklar kelib chiqadi-ku axir shuning orqasida. Oddiy hol. Sanitariya holati juda ahvol chatoq.
Ishchi guruh e'tiborini tortgan jihat bozor avtoturargohi bo'ldi. Birinchidan bu yerga mashinalar, piyodalar o'tish joyi ustidan kirib chiqadi. Bu esa o'z navbatida piyodalarga noqulaylik va xavf tug'diradi. Avtoturargoh darvozasi qaysi me'yorlar asosida bunday joylashgani ko'pchilikni ajablantirdi. Avtomashinalar turgan joy ham achinarli ahvolda. Bu yerga mashina qo'yish pullik, lekin yetarli sharoit yo'q. Maydon o'ydim chuqur asfalt bo'laklardan iborat. Tumanning istiqbol mahalla fuqarolar yig'inida ham muammolar to'planib qolgan. Ulardan biri qurilishi to'xtab qolgan mana bu obyekt. Aholi vakillarining aytishicha 3 yildan beri mazkur obyekt taqdiri mafhumligicha qolmoqda. Ochig'i bu yerda nima qurilayotganini ham ko'pchilik bilmaydi. Kimdir ko'p qavatli uy qurilmoqda desa, boshqasi mahalla guzari deydi. Bu haqda mahalla raisidan ham tayinli javob ololmadik. Rasmlarida bir etajli edi. Keyin bu mahalla guzari deb shunaqada nimalarini ochib qo'yishgan edi. Keyin bular anaqa qilib, keyin bilib qolsa bu 5 podestli dom ekan. Bolalarni o'ynaydigan futbolni poylasi edi oldingi. Bolalar mashu nimada atrofda o'ynab yurishardi. Ota-onalar ham xotirjam edi, endi ayoda o'ynashmasdi. 1A, 3 hamda 6 uylar oralig'ida tiklangan chala binoni ta'riflashga ortiqcha bosh qotirish shart emas. Bu haqda tasvirlarning o'zi aytib turibdi. Bu yerda 3 yil ichida 2 marotaba yong'in ham yuzaga kelgan. Qurilish obyektining himoya devorlari bilan o'ralmagani bolalar uchun katta xavf tug'dirishi aniq. Aslida esa bolalar o'yingohi mana bu. Umuman olganda, kichkintoylar uchun biror bir faslda vaqt o'tkazish uchun sharoit yo'q. Bunday deyishimizga turargoh shifrlari ham sabab bo'ladi. Ozgina shamol bo'lsa, atrofdagi har qanday insonga zarar yetkazishi shubhasiz. Ishchi guruhi Olmazor tumani 2 sektorga tegishli hududlarni ham o'rgandi. Guruchariq mahallasi markaz 22-103A uy. Bu yerdagi lift ishlamaydi. Aholi ko'p vaqtdan beri yuqori qavatlarga chiqib tushishga qiynaladi. 9-chi etajda turaman, yoshim 64 da. Lift ishlamaydi. Bir kun ishlasa 10 kun ishlamaydi. Chaqiramiz. Endi yosh bolalik navaralarimiz bor, qari keksalar bor. O'zimi yuragim yomon, haftalab ko'chaga tushmaymiz. Necha martalab pul ham yig'ib berdik. Shirkat usta chaqiradi. Bir kun ishlaydi, yarim soat ishlaydi. Taqa-taq to'xtaydi. Odamlar shunaqa hammasi nolibotdi. Ayniqsa 9-chi etajda, 8-chi etajda turadiganlar juda ham qiynalibotmiz. Miskin mahallasidagi 355 sonli ko'p xonali uy, uylarning pol, devor, yo'laklari insonlar hayoti uchun xavfli. Yuqori qavatda tomdan chakka o'tadi. Yerto'lada esa mana bu manzaraga guvoh bo'lish mumkin. Hattoki to'sinlar chirib ketgan. Navbatdagi xonadonlar ham o'rganilganida bu yerda yashovchilar sharoiti yaxshi emasligi ma'lum bo'ldi. 355 sonli ko'p xonali uydagi barcha obyektlar avariya holatida. Tasvirlarda ko'rayotganingiz yuqori Beshqo'rg'on mahallasining Ravot ko'chasi. Bu yerda o'tgan yili oqova suv quvurlari tortilishi sababli qariyb 1 kilometrlik asfalt ko'chirilgan. Biroq quvur yotqizilgan u ustki qismi ko'milgan holda tashlab ketilgan. Fuqarolar murojaatlariga 2019 yilning oktyabr oyida Ravot yo'li qayta ta'mirlanadi deb javob xati berilgan, ammo haligacha hech qanday ish bajarilmagan. 150 xonadonda yashovchi fuqarolar esa bu muammodan aziyat chekmoqda. Ko'chada na avtomobil va na piyoda harakatlana oladi. Zarurat tug'ilganida tez yordam hamda o't o'chirish mashinalari hududga kira olmaydi. Olmazor tumanining 3 sektor hududiga kamera obyektivini qaratamiz. Bu yerda ham muammolar bor. Masalan, tuman madaniyat markazi balansga o'tkazilgan mana bu bino qariyb 5 yildirki qarovsiz holatda. 2018 yilda uni rekonstruksiya qilish uchun bir muncha harakat bo'lgan, ammo mablag' ajratilmaganligi bois ish shunda qolib ketgan. Hamon madaniyat markazi binosining taqdiri so'roq ostida qolmoqda. 2020 yil davlat dasturiga tushgan rekonstruksiya bo'lish uchun hozir birinchi kvartalda moliyalashtirish ishlari ketyapti. Moliyalashtirish ishlari tugagandan keyin bu rekonstruksiyaga tushadi. Kapital rekonstruksiya qilinadi. Qo'limizda proyektlari bor, qarorlar bor. 359 lik o'rindiqqa ega zalla tushadi, to'garak xonalari, folklor xonalari, raqs xonalari, sport xonalari, apparatura turadigan xonalar quriladi.
Madaniyat markazining shundoqini orqa tomonida 111-sonli umumta'lim maktabi joylashgan. Mazkur ta'lim muassasasi respublika ishchi guruhining o'tgan yilgi o'rganishlari davomida ta'mir talab ekani aniqlanib, tegishli chora-tadbirlar olib borilgan edi. 2019-yilning dekabr oyida esa bu yerda kapital qurilish ishlari boshlandi. Ayni vaqtda umumiy ishlar olib borilmoqda. Sebzor dahasidagi ko'p qavatli uylarda ham ayrim muammolar mavjud. Bularning asosiysi yertola bilan bog'liq. Xususan 28-chi ko'p qavatli uyning yertola qismida oqova suv quvurlari eskirgan. Natijada badbo'y hid va hasharotlar paydo bo'lmoqda. Chiqindilar ham yo'q emas. Bu kabi holatlar boshqa ko'p qavatli uylarga ham begona emas. Siz ekranda ko'rib turgan mana bu Kaykovs nomli kanal mazkur tumanning Qo'shtut mahallasi bo'ylab oqib o'tadi. Bir qarashda kanal tuyulsa-da, bu yerni chiqindilarning koni desak aslo adashmaymiz. Ushbu tor ko'chaga kiraverishda balchi hidi anqib yotibdi. Kanaldan suv to'xtaganiga 2 oydan oshiq vaqt bo'lgan bo'lsa-da, ammo uni chiqindilardan tozalash, mahalla atrofini obodonlashtirish bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish mas'ullarning ham, aholining ham xayoliga kelmagan. Mutasaddilarning aytishicha, kanalni tozalash uchun belgilangan muddat o'z yakuniga yetgan. Ammo bu boradagi ish hali hamon paysalga solinmoqda. Kameramiz obyektivini aynan chiqindilar bilan bog'liq muammolarga qaratar ekanmiz. Chiqindilar shu yerda yashovchi fuqarolar tomonidan tashlanishiga guvoh bo'ldik. Bundan tashqari kanal yuzasida noqonuniy qurilgan uylar, shu uylardan chiqayotgan oqova suvlarning shundoq kanalga to'g'ridan-to'g'ri tushishi ko'rgan ko'zni quvnatmasligi tabiiy. Aniqlangan kamchiliklar yuzasidan mutasaddilarga bir qator topshiriqlar belgilab berildi. Muammolarni bartaraf etish ishlari shu zahotiyoq boshlab yuborildi. 3 oycha bo'ldi. Suv to'xtagandan beri yig'ilib kelgan chiqindilarni to'plamlarini mana hashar yo'li bilan kanal boshqarmasi bilan birgalikda bugundan boshladim. Mana ozodagarchilikka rioya qilgan holda hammani hasharga chaqirib, mana transportlar, texnikalarni ishga solib, bugundan ish boshladim. Xudo xolasa shu bir hafta ichida kanalni tozalab beramiz. Bu musullarni kelish sababi bu Kalkovs kanali Taxtapuldan boshlanib keladi. De o'sha suvni oqovasiga qarab yig'ilib qolgan chiqindilar bular. Aslida o'sha Taxtapuldan kelgan chiqindilarni hammasi suv to'xtagandan keyin to'planib, mana shunaqa uyumga aylanib qolgan. Bundan bu yo'q endi mana aholini ham hammasini jalb qilib, ogohlantirib, hammasiga tushuntirish berdi. Xudo xolasa kanalni toza saqlaymiz. Keyingi manzilimiz tumanning Chig'atoy darvoza mahallasi. Ushbu mahallani ham muammolardan to'liq xoli hudud deb bo'lmaydi. Jumladan mahallaga o'rnatilgan simyog'ochlar anchayin eskirib, yolg'ondan shamol tursa, chindan chiroq o'chadigan holatga kelib qolgan. Toshkent tibbiyot akademiyasi. Ko'pchilikning ishi tushgan va dardiga shifo topgan ushbu maskanni ortiqcha tanishtirishning hojati yo'q. Ishchi guruh bu yerdagi mavjud sharoitni ko'zdan kechirdi. Zaldagi isitish quvurlaridan birida issiqlik bo'lsa, birida yo'q. Yuvinish xonasiga kiraverishdagi shift nurab yotibdi. Liftning bittasi ishlamaydi. Yong'in xavfsizligi talablariga amal qilinmayotganligini mana bu tasvirlar orqali bilib olsa bo'ladi. Yertola ham talabga javob bermaydi. Pastga tushishingiz bilan zaxida dimoq quriladi. Oqova va ichimlik suvi quvurlari allaqachon o'z xizmat vazifasini o'tab bo'lgan, hatto yorilish darajasiga yetib kelgan. Elektr shitlari ochiq holda, ba'zilarining esa eshigi ham yo'q. To'qqizinchi binoga o'tishdagi zalda ham issiqlik quvurlari chirigan, suv oqmoqda. Bu binoning yertolasi oldingisiga qaraganda biroz tartibli. Biroq hujjatlar saqlanadigan arxiv xonasining maxsus xodimlari o'tiradigan xonasiga issiqlik yetib kelmagan. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, ushbu arxivda 25 yillik hujjatlar saqlanmoqda. O'rganishlarni shifoxonaning tug'ruq binosida davom ettirdik. Eshikdan kiraverishdagi kutish xonasida issiqlik tizimi yaxshi emas. Binoning yertolasi esa qolgan binolarga nisbatan anchayin yaxshi saqlangan. Amaliyot uchun kelgan Toshkent tibbiyot akademiyasi talabalarining kiyim almashtirish xonasi do'kon ichidagi xonalarda joylashgan. Ko'zni quvontirgan birgina holat, tashqarida obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Kesilgan shoxshabalar to'planib chiqarib tashlanmoqda. Ishchi guruh vakillari shifoxona rahbariyatiga mavjud kamchiliklarni zudlik bilan bartaraf etish haqida zarur ko'rsatmalar berdi. Respublika ishchi guruhi vakillari jarayonni ko'rib chiqishdi. Ta'mirlash ishlari
ketayotganligini ko'rishdim. Bir haftaning ichida menga ko'rsatilgan kamchiliklarni bartaraf qilib, hammasini joy-joyiga qo'yib qo'yamiz. Keyingi manzil 4-sektor hududida joylashgan respublika bo'yicha futbol mahoratini oshirish oliy maktabi bo'ldi. Binoning orqa tomoni kanal bo'ylari chakalakzorga aylangan. Faysiz tashlandi holga kelib qolgan bu manzil tuman hududiga dog' bo'lib turibdi. Proqshnoslik va agrokimyo ilmiy tadqiqot institutining birinchi qavati suv toshishi oqibatida shikastlangan. Ilmiy laboratoriya xonalarida xodimlar ishlashi uchun sharoitlar yaratilgan, yangi uskunalar olib kelingan, ammo ayrim buyumlar eskiri vaqtini o'tab bo'lgan. Institut hovlisi anchadan beri qarovsiz holatda yotibdi. Mana bu futbol maydonida sport bilan shug'ullanish uchun mutlaqo sharoit yo'q. Ushbu omborxonada esa o't o'chirish jihozlari mavjud emas. Proshnostik mitigatsiya instituti 20-21 yilda kapital ta'mirlanish rejasiga kiritilgan. Hududdagi muammolarni xudo xohlasa 2 kun ichida bartaraf qilamiz hammasini. Sport maydonchamizni tartibga keltirish rejalashtirilgan. Kecha kapital ta'mirlanish paytida bu stadionni boshqatdan rekonstruksiya qilib xodimlar uchun sharoit yaratiladi sport bilan shug'ullanishlariga uchun. Ishchi guruhi Aboli bin Sino nomidagi ixtisoslashgan maktab yotoqxonasidagi holat bilan ham tanishdi. Yotoqxonada o'quvchilar uchun zarur sharoitlar yaratilgan, biroq binoning fasad qismida ta'mirga muhtoj joylari bor. Tashqarisiga maktab nomi ham yozilmagan. Aynan ushbu binoning orqa tarafi Olmazor tumani politexnika va standartlashtirish kasb hunar kollejiga tegishli. Afsuski, yurtimiz egalariga yaratilgan sharoitlar hamin qadar. Masalan, pol va devorlar avariya holatida, yuvinish xonasidagi jomraklar buzilgani uchun suvlar oqib yotibdi. Elektr simlari ochiq holatda bo'lib, bu xavfsizlik qoidalariga mutlaqo zid. Oshxonadagi holat ham talab darajasida emas. Respublika ishchi guruhi o'z o'rganishlarini Shayxontohur tumanida davom ettirdi. Ibn Sino mahallasi 1A uy oldidagi qarovsiz yer chiqindixonaga aylangan. Biz-ku bu yerlarni kunduzi tasvirga olyapmiz. Endi kechasi yumush bilan ko'chaga chiqqan aholining ko'nglidan nimalar o'tishini bir tasavvur qilib ko'ringa. Albatta, aholining o'zida ham ayb yo'q emas. Mahalla fuqarolar yig'ini raisining aytishicha, chiqindilarni qancha yig'ib tozalashmasin, odamlar yana tashlab ketaverar ekan. Ularni tadbirkor mahallaga idora qurib berdi. Qurib berganda lekin hozirgi paytda mahalla idoramizni ham kadastri yo'q, lekin o'tki qaror chiqmagani uchun hozirgi paytda u mahalla idorasini ham ishi chala qolib ketgan. I bunga ham qaror chiqmagani uchun tadbirkor ish bajara olmayapti. Mana shu 10 sotuv yeri agar qaror chiqarib ajratib berilsa, tadbirkor o'zini ish faoliyatini shu yerda boshlab, kompleks qurmoqchi, sartaroshxona, poyabzal tuzatish, shimchistka shu qurib, ishlab chiqarish qilmoqchilar. Ibn Sino ikkinchi mavzesidagi chiqindiga to'lgan ushbu hudud bir necha yillardan buyon shu holatda. Chiqindi uyumi ko'paysa ko'payadiki, hech ham kamaymaydi. Aytishlaricha, bu yerda istirohat bog'i bunyod etilishi ko'zda tutilgan, lekin qachonligi noma'lum. Aholining dam olishga mo'ljallangan tadbirlar o'tkaziladigan chakalakzor o'rtasidagi Ibn Sino guzarining birinchi qavati esa yelim idishlar va polietilen mahsulotlar qabul qiladigan shoxobchaga aylantirib olingan. Ko'p qavatli turar joy aholisiga xizmat ko'rsatuvchi Shodlik mahallasidagi bu maskanni na bolalar maydonchasi, na guzar deyish mumkin. Bu yerda ham ahvol achinarli. Tom qismi eskirgan, elektr chiroqlari yo'q, burchak esa chiqindixonaga aylanmoqda. Shu mahalladagi ikkinchi uyning yerto'lasi ko'zdan kechirilganida chiqindi uyumlari to'planganligi, oqa va suv quvurlarining eskirib, yorilib ketganligi va yerto'la suvga to'lganligi aniqlandi. O'rganishlar davomida ishchi guruh a'zolari tomonidan mazkur mahallada yashovchi otaxonning muammosi tinglandi. Fuqaro bir necha yildan buyon shu hududdagi 47 ming aholiga xizmat ko'rsatuvchi kitob do'konini ochish uchun son sargardon bo'lmoqda. Mana Ibn Sino 1, Ibn Sino 2, Jalari, Beltepada 47 mingdan ortiq aholi yashayotgan bo'lsa, bitta ham kitob do'koni yo'q. Mana birdan bir tilagim, shu bir kitob do'koniga ruxsatnoma qilib bersanglar, shu o'zim hisobimdan qursam-da, shu yerda bir ma'rifatni tarqatsam yoshlarga. Yosh kattalarga ham kerak bo'lsa degan maqsadda sizlardan iltimos qilmoqchi edim. Ibn Sino mahallasida joylashgan 12-chi uyning yerto'lasi ham ko'lmakka aylangan. Ko'rinib turibdiki, yerto'ladagi quvurlar zanglab, yaroqsiz holatga kelib qolgan. Aholining aytishiga qaraganda, suv issiqlik tizimidagi nosoz quvurlardan otilib chiqmoqda. Isitish tizimida suv aylanishi deyarli yo'qligi tufayli ushbu uyning yuqori qavatlariga issiqlik yetib bormaydi. Yon atrofdagi 8-chi, 9-chi, 10-chi, 11-chi uylarda ham ayni shu holat. Isitish tizimida muammolar tufayli aholi aziyat chekmoqda.
O'rganishlar jarayonida Beltepa mahallasi joylashgan 5-uyning yerto'lasi ko'zdan kechirilganida bu yer suv bilan to'lgani ma'lum bo'ldi. Quvurdan suv oqishi to'xtatilgan bo'lsa-da, biroq muammo to'laligicha bartaraf qilinmagan. Yerto'la hamon suv bilan qoplanganicha turibdi. Ushbu binoning yonida joylashgan 4-uyning tomi ham muammolardan xoli emas. Uyni yomg'irdan to'suvchi tomning beton qismi yorilganligi tufayli yog'ingarchilik mahalla uylardan chakka o'tar ekan. Bundan tashqari, ushbu tomning boloxona qismi aholi tomonidan qo'yilgan turli xil buyumlar bilan to'lgan. Bu esa ko'p qavatli uyning yong'in xavfsizligi talablari buzilishi hisoblanadi. Respublika ishchi guruhi Shayxontohur tumani 2-sektor hududidagi o'rganishlarni dastlab 72-chi oilaviy poliklinikadan boshladi. Tibbiyot muassasasi 2019-yilda kapital ta'mirlangan, ammo mana bu tasvirlardan ishning qanday amalga oshirilganligiga baho berish mumkin. Ayniqsa holat poliklinikaning orqa tomonida yaqqol namoyon bo'ladi. Taxtapul 3-tor va Batutskiy ko'chalariga yondosh hududda joylashgan 1954-yilda qurilib, biror marta mukammal ta'mirlanmagan ikki qavatli uylar tomidan suv oqadi. Ayni qorli qirovli seryog'ingarchilik kunlarida mutasaddilar o'zlarini bu sharoitsiz uyda yashovchilarning o'rniga qo'yib ko'rsalar, balki odamlar tashvishini yaxshiroq his qilarmidilar. 3-sektor hududidagi Mannon Uyg'ur nomli mahallada joylashgan 1962-yilda qurilgan maktabgacha ta'lim tashkiloti ham biror marta ta'mir yuzini ko'rmagan. Eshik romlar, jihozlar pol ham eski. Bog'cha hovlisidagi yo'llarni ta'mirlashga ehtiyoj mavjud. Yoritish chiroqlari ishlamaydi. Kir yuvish xonasi qoniqarsiz holatda. Bu yerda buzilgan kir yuvish uskunasidan foydalanib kelinmoqda. Taxtapul mahallasi Sohibxo'jayev ko'chasidagi ko'p qavatli uylarning ahvoli ham avvalgilardan aslo qolishmaydi. 10 oila yashab kelayotgan bu uylar avariya holatida. Atrofda chiqindilar uyumi-yu, to'da-to'da dayda jonivorlardan bo'lak manzarani uchratmaysiz. Sohibxo'jayev ko'chasidagi 13-uy qariyb 10 yilki egasiz. Chakalakzor bo'lib ketgan hovli turli noxush holatlar uchun sharoit yaratadi. Ammo bu holat na mahallani, na qo'ni-qo'shnilarni zarracha tashvishlantirayotgani yo'q. Ko'xota mahallasi Soyboy ko'chasidagi mana bu 1 gektar hudud qachonlardir ko'zi ojizlar jamiyati balansiga o'tkazilgan, ammo ayni paytdagi holat dilni xira qiladi. Mahalla ahli bu hududni obod qilib, bolalar maydonchasiga aylantirmoqchi. Biroq bolalarga o'ynaydigan joy yo'q. Mahallani ko'rib tursizlar, ko'chalar kichkina. Joy bemalol yotibdi. Shetda stroy materialdan chiqqan chiqindilar bor-ku. Shularni yotqizib ustiga agarda 10 kamazmi, 5 kamazmi turpoq qilsa, bolalarni o'zi tepkilab hamchi polani qilib qo'yadi. Bizga ana gazon mazoni ham kerak emas. 2 yildan shuni uddasidan chiqolmadi. 3-sektor hududiga qarashli Obinazir 1-tor ko'chasidagi xonadonlar yarim asrdan beri oq va suv tizimi yo'qligidan aziyat chekib kelmoqda. Oqibatda har bir xonadondan chiqindi oq va suvlari ariqlar orqali Ko'kcha kanaliga oqizilmoqda. Undan anqiyotgan badbo'y hid qishda shunday bo'lsa, yozda qanday bo'lishini tasavvur qilish qiyin emas. 1-shahar klinik shifoxonasiga olib boruvchi mana bu yo'l ham yillarki ta'mir yuzini ko'rmagan. Ayniqsa yog'ingarchilikda o'ydim chuqurliklar loy botqoqqa to'lib, nafaqat piyoda haydovchilar, balki shifoxonaga bemorni keltirayotgan tez tibbiy yordam mashinasi harakatiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Tumanning yangi Beltepa mahallasida joylashgan 11-uyning ham yerto'lasi suvga to'lgan. Yog'ingarchilik ko'paygani sari suv sathi ortib boraveradi. Uyning tom qismi ham dilni xira qilgudek darajada. Kerak, nokerak narsalarning hammasini shu yerdan topish mumkin. Tartibsiz uyilib yotgan chiqindilar sabab qadam bosishga joy yo'q. Chaqar mahallasidagi yo'llar ta'mirtalab, simyog'ochlar o'z xizmatini ado etib bo'lgan, elektr simlari o'rgimchak inini eslatadi. Sharq Novza mahallasida joylashgan 11-uy yerto'lasining bir qismi nosoz quvurdan oqqan suv bilan qoplangan. Shirkat xodimlarining aytishicha, ta'mir ishlari bajarilgan, biroq quvurlardan tomchilayotgan suv buning aksini ko'rsatib turibdi. Mahalla hududidagi 11-chi hamda 12-chi uylar orasidagi bolalar maydonchasining yon atrofi ham ta'mirtalab holatda. Navbatdagi manzilimiz Olimxo'jayev mahallasi. Unda joylashgan 5-chi, 7-chi hamda 8-chi uylar atrofidagi ichki yo'llar nosoz holatda. Bundan tashqari, ushbu uylar atrofi da noqonuniy qurilmalar mavjud. Eskirib avariya holatga kelib qolgan uylarda yashash aholi ko'ngliga hadik solmoqda. 30-uyning atrofida aholi tomonidan o'zboshimchalik bilan temir panjaralar va noqonuniy qurilmalar o'rnatilgan. Mazkur mahalla hududida joylashgan tuman elektr tarmoqlari korxonasi atrofida obodonlashtirish ishlari olib borilmagan. Korxonaning ichki tomoni ham ko'zni quvontiradigan holatda emas. Xodimlarning aytishiga qaraganda, bu yer buzilishi va ular yangi binoga ko'chishi kerak ekan.
Shayxon Tohir tumani Nurafshon ko'chasi 1-2-3 A uylar oldida noqonuniy qurilmalar mavjud. Bundan tashqari bu yerda arang simlarni ko'tarib turgan simyog'ochning oldiga borishga odam qo'rqadi. Nurafshon ko'chasida joylashgan 17-uy oldidagi noqonuniy qurilmalarning bir qismi buzilgan. Biroq ishlar yakuniga yetkazilmagan. Shuningdek, ushbu ko'chada joylashgan 19-uyning yonida ham noqonuniy qurilmalar qad rostlab turibdi. Ayni vaqtga kelib, Respublika ishchi guruhi tomonidan hududlarda aniqlangan kamchiliklarni xalq qabulxonalari, sektor ishchi guruhlari hamda mas'ul tashkilotlar tomonidan bartaraf etish ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu o'rganish natijalari haqida biz kelgusi dasturlarimizda batafsil ma'lumot beramiz.